Bo'ladi. Gullanchasiga deng. Ha, gullanchasiga zangi bo'ladida. Zangi. Ha. Zanglagan narvon. Ha, Urganchda ham zangi deb aytiladi. Bizda narvon. Sizlardachi? Qozoqchasi. Qozoqchasiga. Narvon. Boshbaldoq. Paspa. Ha, kulman. Paspaldoq. Boshbaldoq. Paqilloqmi? Baqil. Paqil. Boshbal. Man bilay, nima deb aytadi? Paspaldoq. Paspaldoq. Чисто қазақшасы баспалдақ болу керек. Өзіміз неме деп айтатын? Нарван, нарван, саты, саты, саты. Soti. Sotdi. Саты, саты. Oyligini olib kelsin. Ay, voy. Sarinjak bo'ladi. Sarinjak. Sarunjak. Ha. Sarunjak. Sarinjak. Qozoqchada apkanchik. Akkinchi. A, pomidorchi, pomidor. Hech qaysisining hammada pomidor, lekin qozoqlarda pomidor boshqacha. Qanaqa? Bizda pommi deyiladi gullanchasiga. Pamir quruvisi. Palma. Pamingiz. Qizanoq. Ha? Qizanoq. Qizaloq? Qizaloq. Qizanoq. Qizanoq. Qizanoq kasallik chiqib ketgan. Voy bila. Qizanoq.